8-chi kaseta 1-chi yo'l. Qobilboy entikdi. Xatni qo'lga olib, bir necha fursat sukutda o'tirdi. So'ngra birdan o'rnidan turib, hujradan chiqa boshladi. Yo'l bo'lsin. Ketyapman. Xayr. Kechiringiz. Qobilboydan javob bo'lmadi. Kun qiyomga yaqinlashgan. Yana birar soatdan so'ng Sultonalini o'limga olib chiqar edilar. O'rda hech bir o'zgarishsiz. Odatiy takallufida harakatlanar, baxmal va zarrin kiygan sarkardalar ichkari bilan tashqariga to'xtovsiz qatnashib turar edilar. Bu kungi devonda bir necha muhtaramlarning chaq-chaqi bilan yana boshqacha ruh, ikki kundan beri yana devon xizmatini ado qila boshlagan bir muhtaram yosh olimning muloyim siymosi mirzolar orasini yana munavvar etgan va yuzidan g'olibiyat ma'nosi chakillab turgan ikki muftiyning mutoyibalariga yosh olimning mayin nigohi har zamon iljayar edi. Uning uchun ikki yo'l derdi shahodat muftiy. Yo amma zodasini topib berish, yo o'lim. Faqat ikki yo'l. Albatta shunday, deb uning so'zini tasdiqlar edi Mulla Abdurahmon. Topib berganda ham yana jazo bor. Bu taraf ham unutilmasin. Yana qanday jazo? Deb ajablanar edi Mulla Kalonshoh. Topib berishni bo'yniga oldimi? Bas. Bu so'z Anvarni qochirgan ham o'zim degan iqrordir. Bu biron javob Mulla Kalonshohga yoqinqiramas edi. Topib berishni bo'yinga olmaslik gunohsizlik degan so'zdir. Dar haqiqat Anvarning qayerga ketganini bilmasa qanday qilsin? Bas. Bu holda sultonalik qatl qilinadir. Gunohsiz o'ldiriladir. Bunga kim sabab? Uning qoni kimni tutadir? Men shunisiga hayronmanda. Bu so'z qarshidagi ikki muhtaramni lom dedirmay qo'yib, chaqchaq shu yerda shart kesildi. Shar'iy libos kiydirib, o'z menligini ishga oshirgan Mulla Kalonshoh g'olib va mag'rur qo'lidagi tahrirga qaradi. Shunday, shu soat ichida sultonalini o'lim jazosiga olib chiqar edilar. O'rdadan har kim uning najot topishiga ishonmas, xonning oldiga chaqirildi. O'ldi. Basharta gunohi bo'lib iqror qilsa yana jazoga qoldi. Vassalom. Ammo Anvar xon huzuriga kelib o'zini uning hukmiga topshiradir. Chin yigitlik yo'li bilan do'stini qutqaradir degan xayolga kim ishonsin? Kecha jarchi ko'y guzarlarni aylanib Anvarni insofga chaqirdi. Kishi qoniga qolmaslik fazilatini tarannum ettirdi. Biroq Anvarning bunday hamoqatiga axloqan sukut etib, vijdonan muzlagan o'rda arbobi va boshqalar ishonsinmi? Shunday. O'rda arbobi bu kun peshindan biroz ilgariroq mujassam bir vijdon, tog' yurak bir yigit va o'lim sari kulib kelguvchi bir arslonni o'z tarixida birinchi martaba ko'rdi va tong ajabda qoldi. Bu ulug' jasorat bir necha daqiqalargacha zulm itlarini sukutga soldi, ularni ishdan to'xtatdi. O'rda arboblarining mahkamada o'ltirganlari eshik yoniga chiqib, yo'lda borganlari harakatsiz qolib, parvozsiz har kim yonidan salomlashib o'tguvchi arslonni tomosha qildilar. Anvar devonxona qarshisiga yetganda, nima maqsad bilandir darichilar va eshik yonidan mo'ralashquvchi mirzolarga umumiy bir ta'zim ifoda qildi va sobit qadam zinalarga oyoq qo'yib, yuqoriga, xon huzuriga chiqib ketdi. Poytaxt bo'sag'asidagi doimiy yasovullardan o'tib, dahlizda to'xtadi. Chunki bundan nariga o'tish uchun xudaychi vositasida xondan ruxsat oldirish lozimdir. Birinchi eshik yonida qo'l qovushtirib turguvchi darvesh xudaychi taajjub va hayrat ichida Anvarni qarshilab ikkinchi xonadagi janob huzuriga ketdi. Taxtiga takya qilgan xudoyor ikki ko'zi to'g'risiga ikki jallodni qo'yib, yonidagi domla shog'ovul, tursun otaliq va g'ayri bir necha ayyonlar bilan suhbatlashar edi. "Pusht panoho," dedi xudaychi. Xiyonatkor o'z ixtiyori bilan kelib, domi adolatingizga taslim bo'lmoqchi. Xiyonatkaring kim? Mirzo Anvar. Xon seskanib ketdi. Hamnishinlar ham along jalong bo'ldilar. Keltir.
Xudaychi qulluq qilib orqasiga qaytdi. Dahlizdagi Anvar birinchi xonadagi ayonni hayratga solib, ikkinchi tanobining bo'sag'asida jallodlar o'rtasida to'xtadi va xonga ta'zim ado qildi. Raqibni bu qadar jasoratda ko'rgan Xudoyorning kiprak ostlari uchib, soqol tuklari siyakindi va biroz so'z topolmagandek tamshanib turdi. Sen bizga xiyonat qilding, ituvli. Anvar bosh irg'atdi. Iqrorman. Tuzumni unutding. Tommayman. Iqror sen, tommaysen, obdan ish, dedi zaharqanda qilib xon. O'luvdan ham qaytmaysen. Men sizdan marhamat so'rab kelgan emasman, dedi iljayib Anvar. O'zimni o'limga berib, bir gunohsizni qutqarish uchun kelganman. Hamnishinlar lablarini tishlashdilar. Xudoyor istehzoli kuldi. Musulmonchilik qilgansan-da. Albatta, dedi Anvar. Boshqalar kishi gunohi uchun gunohsizni tutib, musulmonchilikdan chiqqach, men musulmonlik bilan o'lishni obdan bildim. Bu javob Xudoyorni qip-qizil tusga qo'yib, manglayida terlar ko'rindi. G'azab o'ti alanga oldi. Sening qilgan ishing musulmonchilikda bormi, ituvli? Musulmonchilikda yuzlab xotin ustiga bir kambag'al uylanmoqchi bo'lgan qizga ham zo'rlik qilish bormi, qiblai olam? Chiqar buni, jallod. Jallodlar harakatlandilar. Xanjarimiz qonsirag'an. Anvar bosh chayqab kuldi. Gunohsizni menim ko'z o'ngimda banddan ozod qilmas ekanlar, Anvarni bu yerdan chiqara olmaslar, qiblai olam, dedi va o'zini tashqariga torta boshlagan jallodlarni arslonlarcha siltab yubordi. Sizda adolat bormi, janob? Qo'rqunch bu hayqiriq Xudoyorni insofga keltirdi. Jallodlarni to'xtashqa va Xudoychini sultonalini hozirlashga buyurdi. Ko'zi qonlangan Anvar ikki qo'lini yoniga tashlab, Xudoyor qarshisida turib qoldi. Hamma sukutda. Shunday fursatlarda gunohkorni adabsiz so'zlar bilan so'kib turg'uvchi Xudoyor ham jim. Chunki ayon nazarida har bir adabsizligiga Anvar tarafidan kuchli bir haqorat olish ehtimoli bor. Shayx Sadi aytgancha, dunyoda hayotidan qo'l yog'uvchidek tili uzun kishi bo'lmas. Dar haqiqat, insonni razolatga solg'uvchi uning manfaati taqozosi qolaversa o'limdir. Bu ikkisidan kechguvchiga esa na podshohning qahri va na jahannamning qari farqsizdir. Ko'p fursat o'tmay Xudoychining orqasida sulton ala kirdi. Xonga qarshi turg'uvchini tanib titradi. Titrar ekan Anvardan biroz keyinda turib xonga ta'zim qildi. Siz ozod bo'ldingiz, dedi xon. Devonga chiqib o'z ishingizga qarang. Sultonali ixtiyorsizcha xon tomonga bukilib oldi. Anvar istehzoli vaziyatda sultonaliga yon qaradi. Menim qarshimga ishlab, janobga ne qadar sodiq qolsangiz ham, sadoqatingiz sizni najotga chiqara olmadi. Bilaks, siz o'ylagancha men insofsiz sizni qutqardim. Siz shuni unutmasangiz bo'ldi, sultonalaka, dedi Anvar va xonga ishorat qildi. Qo'limni bog'lasinlar, chiqarib o'ldirsinlar. Sultonali orqasiga qaytdi. Qaytar ekan ko'zidan bir necha tomchi yosh oqib tushdi. Jallodlardan biri kelib, Anvarning qo'lini orqasiga bog'ladi. Anvarning qo'li bog'lanar ekan, Muhammad Niyoz domla o'rnidan turib, xonga qulluq qildi. Shu adabsizning gunohini menim uchun kechsinlar. Xon yuzini chetga o'girdi. Rastaga chiqarang. Anvar xonni va hamnishinlarini masxaralagandek ta'zim ado qildi. Jallod oldinga tushdi. Uning orqasidan Anvar yurdi va orqadan ikki nafar qurolliq yasovul ergashdilar. Anvar o'zini o'rdag'a kirishida qanday tetik tutgan bo'lsa, o'lim sari chiqishida ham o'shandoq parvosiz edi. Ko'zi tushgan tanish har kimsa bilan xayr-xo'sh degan kabi imlashib olar edi. Rangi quv o'chib, xushsiz kabi tashqi darvoza yonida turgan sultonali bilan ham alohida vidolashdi. Anvarning qarashidagi ma'noga tushungan sultonalining yuragi suv bo'lib oqdi va xushsiz, hissiz Anvar ko'zdan yo'qolguncha qarab qoldi. Yangi rastada xalq qaynashar edi.
qo'lida yalang'och xanjarni ushlab, beliga oyboltasini qistirgan Manfur jallod orqasida kelguvchi mahkumga ko'zi tushgan xalqdan ba'zisi jazo maydoniga qarab og'ildi va ba'zisi nafratlangan ko'yi o'zini chetga tortdi. Jazo maydoni yangi rasta bilan o'rda bog'ining muyushida bir dor va ostiga qon oqizish uchun qazilgan chuqurdan iborat edi. Dor ostiga kelib yetdilar. Bir onda dor atrofiga yuzlab yig'ilgan tomoshabin xalqni yasovullar chetlatishga buyurdilar. Xalq orqaga siljigan bo'lib yana siqilisha berdi. Dor ostida Anvarning qo'li yeshilib, tahorat olish uchun unga suv berildi. Chunki bu mahkumning qonuniy haqqi edi. Anvar tahorat olar ekan jallod va yasovullar xanjar yalang'ochlab uning tevaragini qurshab turdilar. Anvar tahoratlanib, ustidagi tonini yerga yozdi. Jallodlar doirani biroz kengaytib, Anvar ikki rakat namoz o'qidi. Duodan so'ng Anvar o'rnidan turdi. Qo'lini bog'lashga berib, atrofiga besaranjom alangladi. Tevarakni sirib olgan xalq oldida Manfur ko'zini moylantirib, o'z ustiga to'g'ri qarab turgan Mulla Abdurahmonni ko'rdi. Anvar titradi. Abdurahmon iljaydi. Kulishga haqqingiz bor, domla. Chunki o'ch olasiz, dedi Anvar. Birdan hammaning ko'zi Abdurahmonga tushdi. Faqat siz ifloslik natijasida kulasiz. Men to'g'rilik samarasini o'raman. Siz iflos vijdon bilan g'olibsiz. Men sof vijdon bilan mag'lubman. Meni dor ostiga kim keltirdi? Vijdon emasmi taqsir? Sizni bu yerda kim tomoshabin qildi? Ifloslik emasmi taqsir? Xalq chuqur sukutda, o'z orasida turgan peshvoga kinalik ko'z bilan tikilgan edi. Jallod qo'li bog'langan Anvarni dor tomonga olib bordi. Anvar o'z ixtiyoricha chuqur yoniga o'ltirdi va xanjarni yanib kelgan jallodga qo'li bilan ozg'ina to'xtang ishoratini qilib Abdurahmon tomonga kuldi. Menim holimni ko'ringiz, domla, dedi Anvar kulgan yuzda. Qo'lim bog'langan, ustimda xanjar yaltiraydi. Lekin men kulaman. Nima uchun bunday taqsir? Chunki vijdon rohatda, jon tinch, yurakda ishq. Durust. Men ko'milgach, qabrim ustida ko'ksi dog'li qizil lolalar ko'karar. Nimadan bu? Bu sizning kabi tubanlar solgan is. Tomoshabinlar toqatsizlangandek ko'rindilar. Anvar uzanib yotdi. Jallod xanjarini yengiga yanib, Anvar ustiga engashdi. Biroq orqadan berilgan kuchlik bir zarb bilan Anvarning ustidan oshib, mukkancha chuqurga yiqildi. Jalloddan 5 qadam narida turgan yasovullar ham ko'kdagi xanjarlik qo'llarini ostiga bukalmay, kimlar bilandir olishib yotar edilar. Va shu onda kuchlik shapaloq tovushi eshitilib, sallasi chuvalgan bir yosh mulla yerga o'ltirib qoldi. Xalq tartibsizlandi. Qobilboy Anvarning dastbandini kesdi va ikkisi tartibsizlik ichiga kirib yo'qoldilar. Qurolsizlantirilgan yasovullar gur etib turli tomonga sochilgan xalq ichidan do'st dushmanni ajrata olmay garangsidilar. Shu vaqt butun a'zosi eski qonlarga belangan jallod chuqurdan chiqishga intilar edi. Shu voqeadan 2 kun so'ng yarim kecha vaqti Besharq bilan Xo'jand darvozalari o'rtasidagi qo'rg'on devori ostiga 4 nafar ko'laga kelib to'xtadi. 22-23 kunlik oy hali uncha ko'tarila olmagan, ayniqsa oy nuriga qo'rg'on devori to'sqin edi. Ko'lagalar birin-birin qo'rg'on devoriga tirmasha boshladilar. Birinchi martaba kungura yoniga chiqquvchi emaklab yurib, atrofni tekshirdi. Tekshirguvchining betiga oy nuri sepilib, tanish bir yuz, Safar Bo'zchi zohir bo'ldi. Qo'rg'on tashqarisi keng daraxtsiz qir, tumanlik, xira oydin va uzoqdan bir necha tup yalang'och daraxtlar ko'lagasi ko'rinar edi. Safar Bo'zchi o'zidan bir zina quyida turgan hamrohlarini birin-birin o'z yoniga chiqara boshladi. Anvar, Paranjilik Rano, eng oxirida qo'lida arqon ko'targan Sultonali yuqoriga chiqdilar. Sultonali asta-sekin kungura yoniga kelib, ostiga qaradi. 8 gaz bor. Dedi shivirlab Sultonali.
Keling, Anvar. Anvarning qo'ltig'i ostidan arqon solinib bog'landi. Sultonali va safarbozchi Anvar bilan quchoqlashib ko'rishdilar. So'ngra Anvar kungira yong'a kelib, quyuqqa osildi. Safar bilan Sultonali arqonni sekin-sekin yuborib turdilar. "Yetdim!" degan tovush keldi quyidan va birozdan so'ng arqon ham bo'shaldi. "Torting!" Arqon tortilib olindi. Paranjisi aralash Rano ham arqonga bog'landi. Arqonni qattiq ushlab, oyog'ingizni devorga tirab tushasiz Rano. Endi omon bo'ling singlim. Kelin oyimlarga salom ayting. Siz ham, amaki. Rano go'h chalg'ib, go'h to'xtab, quyuqqa siljidi. Yerga tushishga bir gaz chamasi masofa qolganda, devor ostida kutib turgan Anvar uni ko'tarib oldi. Qo'ying, o'zim tushaman. Tegimiz ariq, loyg'a botasan. Anvar shu so'zni aytib 3-4 qadam bosdi. Ranoni tuya toyda arig'ining narigi chekkasiga chiqarib qo'ydi. Rano qo'ltig'i ostidagi arqonni yechdi. Arqon devor ustiga tomon sog'ilib oldi. Anvar yana qo'rg'on devori ostiga yurib chiqdi va sekin yuqorini chaqirdi. Sultonalaka. Qo'rg'on kungirasidan Sultonalining ko'lagasi quyuqqa engashdi. Ehtiyot bo'lingiz Sultonalaka, dedi Anvar. Siz ham shu haftadan kechikmang. Takror aytaman, zinhor ko'rinish fikriga tusha ko'rmang. Xotirjam, xotirjam. Chunki Anvarning qutulgan kunidan boshlab Sultonali ham yashiringan edi. Garchi xon uni qaytadan yo'qlamasa ham, yana shu ehtiyotni muvofiq ko'rgan edi. Sultonali uy ishlarini saranjomlash uchun ulardan bir hafta keyinroq yo'lga chiqmoqchi edi. Anvar tuya toyda arig'idan Rano yoniga o'tib, oxirgi martaba xayrlashdilar. Xayr, Sultonalaka. Xayr, safaraka. Xayr, amakilar. Allohning panohiga, Anvar. Safaringlar bexatar bo'lsin. Qo'rg'on ustidagilardan kimdir biri piq-piq yig'ladi. Anvar Ranoni oldiga solib, uzoqda ko'ringan daraxt ko'lagasiga qarab yurdi. Yer juda botqoq. Har bir qadam arang yerdan uzilar edi. 20 qadam chamasi borgach, Ranoning kafshi loyg'a tishlashib, oyoq uzolmay to'xtadi. 2 qadam orqada kelgan Anvar Ranoni ko'tarib oldi. "Menim etigim bor. Chimga chiqquncha jim tur," dedi Anvar. "Qo'rg'on ustida qo'ying, uyalaman." Anvar javob bermadi. 30 qadam chamasi borib, Ranoni yerga qo'ydi va qo'rg'on ustidan hanuz mo'ralashib turguvchi ko'lagalarga keting degan kabi qo'l chayqadi. Ikkisi yana boshlashib ketdilar. Ular 15 qadam bosar bosmas daraxt ko'lagasi ostidan 2 otliq yugurib chiqdi va bir onda Ranolar yoniga kelib, otliqdan birisi top etib yerga tushdi va jilavni Anvarga to'g'rilab turdi. "Akun, suvor bo'ling." Anvar rahim ko'magida otqa mindi. Uzangidan oyog'ini chiqarib, Ranoni chaqirdi. Rano Anvar bilan, Rahim Sharif bilan mingashib oldilar. Anvar yana qo'rg'on kungirasiga qaradi. Hanuz ikki ko'laga ko'rinar edi. Qamchisini ularga to'g'rilab silkitdi. Otni yo'lga soldi. Daraxt ko'lagasi ostida soyabonliq aravaning shotsig'a takya qilgan Qobilboy ularni qarshiladi. Rano ot orqasidan aravaga o'tdi. Anvar ham otdan qo'nib aravaga, Rano yoniga chiqdi. Rahim o'z otiga minib, Qobilboy aravani yo'lga soldi. Ikki otliq aravaning ikki shotisi yoniga kirib qo'zg'aldilar. To'g'un temiri yerdagi mayda toshlarga urinib, shaq-shuq tovush chiqara boshladi. To'g'un g'ildirakning tashqi gardishi. Arava va otliqlar ko'lagasi daqiqa sayin kichiklasha bordi. Bora-bora keng qirning bag'rida ko'zga ko'rinmas bo'lib ketdi. Faqat yana biroz to'g'unning kuchsiz toshqa urinishi eshitilib turdi. Roman bitdi. Mirzo Anvarning keyingi hayoti to'g'risida. Men Mirzo Anvar hikoyasini otam marhumdan eshitgan edim. Mirzo Anvar Qo'qondan qochib kelib, 3-4 yil chamasi Toshkentning mashhur Eskijova mahallasida turgan.
Ul vaqtlarda bizning hovlimiz shu eski jovada bo'lib, Mirzo Anvar otamga qo'shni emish. Qo'qondan bir Mirzo ko'chib kelib, falonchining hovlisini ijaraga olgan emish degan gap chiqib qoldi deb hikoya qilar edi chol. Men Mirzo xabarini eshitsam ham bir haftagacha o'zini ko'ra olmadim. Roza kunlarining birida biz masjiddan shom namozini o'qib chiqar edik kim sofi hammangizni Xudoyorxonning Mirzosi iftorga taklif qilgan dedi. Biz 20 chog'liq kishi yangi qo'shnining uyiga bordiq. Bir uy va ayvonga yaxshi poloslar solingan, ko'rpachalar yozilgan, o'rtada anvoyi dasturxonlar. Biz uyga kirib o'tirgandan keyin eshik yonida xushsurat bir yigit ko'rindi. Bizga tavozilanib xush omadi aytdi. Mirzo Anvar degani shu emish. Biz iftorga qaradiq, Mirzodan ahvol so'radiq. Toshkentlik bo'lg'uvimiz keldi deb kuldik. Biz toshkentliklar xush ko'radirgan norin qildiribdir. Xo'p, yedik. Domla bilan bir nechalar Fotihaga yaqin tashqariga chiqib ketdilar. Biz nima voqea bo'lganiga tushunmadik. Oradan biroz o'tgandan keyin yana qaytib kirdilar. Dasturxonlar yig'ilib, ish Fotihaga to'xtalgan edikim, Domlaning oldiga bir kosa suv keltirib qo'ydilar. Domla nikoh xutbasini boshladi. Biz hayron bo'ldik. Xutba oxiriga yetib, Mirzo Anvarga bir qizni nikohladilar. Biz Mirzo bilan qizning haqqiga duo qilib tarqalishdik. Lekin xilofi odat bu nikoh har birimizni taajjubga soldi. Yana birar hafta o'tgach, bir nechamiz Mirzo bilan tanish bo'lib oldik. Keyinroq Mirzoni ulfatchiligimizga ham olib kela boshladik va shunda Mirzoning o'z og'zidan Xudoyor bilan kechgan mojarosini eshitdik. Taajjublandik va minbad Mirzoga ixlosimiz ortdi. Cholning so'ziga qaraganda Mirzo Anvar Xudoyorning qo'li yetmaydirgan Toshkentda o'rus qo'l ostida tinch, ammo juda ham faqir yashagan. Boylarga mirzolik qilsa ham daromadi doimiy bo'lmagan. Toshkentda turishining 3-chi yillarida Xudoyordan bir afunoma olib, qashshoqlik jonga tekkan Mirzo Anvar o'ylab turmay Rano bilan Qo'qonga qaytgan. Oradan 3-4 oy o'tgach, Qo'qondan kelguvchilar Mirzoning o'ldirilganligini so'zlaganlar. Nega o'ldirilgan? Eski gunohi uchunmi, boshqa sabab bilanmi, yoxud afunoma ham Mulla Abdurahmonlarning nayrangi bo'lganmi? Otam bu tarafini yaxshi bilmas edi. Men ushbu kitobga material yig'ish uchun Qo'qon bordim. Yashagan kishilar bilan so'zlashib yurdim. O'zi Xudoyor devonida ishlamagan bo'lsa ham, Xudoyor mirzolariga hamasir bo'lgan bir keksa mirzoga uchrashdim. Uning so'ziga qaraganda Mirzo Anvar o'ldirilmagan. Xudoyordan so'ng ancha yil yashab, o'z ajali bilan o'lgan emish. Men hayron bo'lib qoldim va ikki o'rtada taraddudlanib, Mirzoning keyingi hayotini shu holda bitirishga majbur bo'ldim. Abdulla Qodiriy, Julqumboy, Toshkent, 1928 yil, 15-fevral. So'ng so'z. Tanosuh mazhabi vakillarining tasavvuricha, inson ruhi bir necha marotaba vujud libosini kiyib, o'z fe'l-atvori va niyatlariga yarasha goh odam, goh bo'ri, goh sher, goh tulki, goh eshak, goh chayon tarzida takror-takror hayotga qaytar emish. Kishilik a'zolarining xatti-harakati, fe'l-atvori, qilmishlarini kuzatib, beixtiyor shu ta'limotda ham jon borligiga tan beramiz. Chunki shunday kishilar borki, ularning odamiyligi va pok tomonligiga farishtaning havas keladi. Shunday nusxalar ham borki, chayon ularning oldida ip isha olmay qoladi. Agar o'xshatish bilan ish tutadigan bo'lsak, kishilarni fe'l-atvoriga ko'ra hayvonlar va hasharotlar siymosida ko'radigan bo'lsak, g'alati manzaralar ko'z o'ngimizda jonlanar edi. Mehrobdan chayon romani haqida so'z ochmoqchi bo'lganimda shu fikrlar xayolimda charx uraverdi.
Chunki bu romanni oldingi o'tgan kunlardan farqini izlamoqchi bo'lganimda, avval umumiy o'xshashlik fikrimni band etdi. Har ikkala roman tarixiy, maishiy mavzudadir. Har ikki asar tariximizning kir bir davri, 19-asrning 40-60 yillarini aks ettiradi. Biroq ikki kitob ikki badiiy jahondir. Nega? Chunki adabiyot xarakterlar, obrazlar xazinasidir. Mehrobdan chayonda o'tgan kunlardagi bosh qahramonlarga xos ideallik, mislsiz sululik, o'ktamlik unchalik sezilmaydigandek. Biroq keyingi romandagi xarakterlarning har biri o'z qiyofasi, o'z taqdiri, o'z tirikchiligi, o'z maishati bilan bilishga arzigulik simolardir. Mehrobdan chayonning bosh qahramonlari Mirzo Anvar va Rano deymiz. Bu chin gap. Ammo asar nomi bosh qahramon Abdurahmon Domla ekanligiga ishora qilmayaptimi? Qarang-a, axir chayonlar ham yashaydi-ku. Yashash uchun kurashadi-ku. Abdurahmon ham shunday odamzod urug'idan chiqqan bir hasharotda. Gazandada axir. Uning Buxorodagi tahsil niqobi ostidagi iflos yashash tarzi, Qo'qonga qaytgandan so'ng qayta-qayta munosib joylarga joylashishga urinishi kitobxon g'azabini qo'zg'atadi, ijirg'antiradi. Biroq netaylik, hayot o'zi bunaqalarni urchitib yotibdi-ku. Solih Maxtumchi, namunali bo'lmagan o'z maktabiga boshqa mahalladan talabalarni jalb qilishga urinish, Mirzo Anvarning mirzoligidan foydalanib, arzga keluvchilardan choychaqa yig'ishga urinishlari ota obrazini ko'z o'ngimizda ma'nan chilparchin etadi. Ammo hayot taqozosining o'zi shu emasmi? Gulshanni olaylik. Bir vaqtlar kimsan Xudoyorxonning xotini edi. Keyin bir navkarga tegib, yana hayotini bir qulay izga solish uchun sobiq eriga mahalla-mahalla izg'ib qiz tanlaydi. Bu ishda shunchalik iblisona mahoratlar ko'rsatadiki, uning saroyga kirib borishi, xon xotini oldidagi mulozamati, 40 qizlarga samimiy munosabati, hamma-hammasida hayot haqiqati barq urib turibdi. Menimcha, Mehrobdan chayon romanidagi har bir qahramon qismati bir to'kis fojiadir. Toyrakani olasizmi, Gulshannimi, Abdurahmon Domlanimi, Xudoyorxonnimi, Solih Maxtumnimi, Nazminimi, qay birini olmang, o'z davri, o'z qismat fojialarini badiiy ko'zguda namoyish etadi. Men Xudoyorxon xotinlarning ro'yxati asar uchun ortiqcha yuk, asar shaklini buzgan deb hisoblayman. Bu adabiyotshunos fikri. Biroq chuqur o'ylab qarasangiz, muallif lahsalik personajlar qismatida ham shaxsiy fojialarni, davr fojiasini gavdalantirish paydo bo'lganlar. Abdulla Qodiriy ikki romanida xarakter yaratishda ikki usulni qo'llaydi. Birinchi romanida Otabek, Kumush va boshqa obrazlar portretini muallifning o'zi erinmay chizadi. Mehrobdan chayon romani qahramonlari simosini esa ijodkor ustalik bilan ko'proq boshqalar tilidan berishga urinadi va bunga to'la erishadi. Agar Mirzo Anvar qiyofasini ko'z o'ngingizga keltirmoqchi bo'lsangiz, muallif tasvirida domboqqina yosh bolani ko'z oldingizga keltirasiz. Mirzoning kamolot yoshidagi husn kamolini esa 40 qizlarning biridan so'raysiz. Nozik Gulshanga Mirzo Anvarni uchratganini hikoya qiladi. O'zi qanday yigit deb so'ra. Surma qo'ygandek, ohu ko'zi bor. Qizil olmadek tarang yuzi bor. Endi chiqib kelgan ko'k maysa mo'ylabi. Roziya xonimnikidan ham nafisroq qalam qoshi. Ustiga kiygan beqasam toni o'ziga shunday yarashqanki, biz qizlar ixtiyorsiz unga qarashdik. Shu hikoyaning o'zidayoq nozik fojiasining yangi sahifasi siniq qiz ko'nglini yana chil-chil etadi. Nozik pari yigitning kimligini Gulshandan so'rab biladi va nihoyat so'raydi. O'zi uylanganmikin? Uylanmagan bo'lganda ham seni olmas. Albatta meni olmas, dedi nozik.
Uning tovushida shu choqqacha eshitilmagan bir siniqlik ohangi bor edi. Albatta, meni olmas. Menga it tekkan. Menga it tekkan. Bu gapni o'sha kitobda ro'yxati berilgan va nazarda tutilgan 100dan ortiq xotin aytishi mumkin edi. Bu it Xudoyorxon edi. Bu it o'tgan kunlardagi ilonvachcha edi. Endi bu asarda u ajdahoga aylangan. Birinchi yo'l tugadi. 8-chi kasseta 2-chi yo'l. Abdulla Qodiriy o'zbek adabiyoti obrazlar dunyosini o'z romanlaridagi xarakterlar galereyasi bilan boyitdi. Bularning har biri o'z jismoniy va ma'naviy axloqiy qiyofasi hamda shaxsiy qismati bilan kitobxon ko'z o'ngida saf tortadi. Solih Maxtum, Safar Bo'zchi, Sultonali Mirzo, Toyir aka, Nigor oyim, Gulshan, Shahidbek, Xudoyorxon, qiziqlari Zokir Gov, Baxtiyor, Bahromlar, Mirzolar Shahodat Muftiy, Mulla Kalon Shoh, Samad Bo'qoq, Shukur Sofa. Asarlar bo'ylab yoki lahzalik epizodik qahramonlar ham esda qolarli chizgilar bilan ta'minlangandirlar. Abdulla Qodiriy kitobxon uchun sehrgar san'atkor, adiblar uchun ijodiy mezon muallifidir. Qahramonlar tasvirining xilma-xil usullarga boyligidan kishi hayratga tushadi. Chunonchi adib Nosirga xos bo'lgan muallif tilidan simo tasvirini shunday keltiradi. Ichkaridan go'yo yuzi sut bilan sug'orilgandek oq, quralay ko'zi oysiz va bulutliq kechasidan ham qoraroq, qatti sarf kabi mafsun, qora sochi taqimini o'pgan, ust boshi ipak va oltinlar bilan g'arq bir xonim xiromon chiqib keldi. Boshidagi hisobsiz kokillarni sanama tikilgan oq xarir ro'mol bilan ozorsizgina bog'lagan, yoqa va etaklarga nafis jiyak biriktirgan xon atlas ko'ylak. Buxoro kundalidan qirg'oqlarga oltin uqa qo'r tutilgan yengsiz jilatga kiyib, yoqut ko'zlik oltin tugmalarni bo'shqina solgan, husunda misli oz bu nozanin xonning suyukli xotini Maskura Roziya xonim edi. Bu xolisona bahoga asoslangan tasvir simoni naqadar aniq tasavvur etish imkonini bersa, shuning aksicha bashara tasqaraligiga ishora qiluvchi o'ta kinoyalar Husni Yusuf, Nozanin so'zlari kitobxonda o'zgacha tasavvurlar uyg'otadi. Zotan o'zbek adabiyotidan ideal go'zal yuz chiroyi Yusuf Husnidir. Uning yonida bo'z yaktak bog'ichini osiltirib, xandalakdek bo'qog'i o'ng tomonini ziynatlagan o'rta yashar yana bir Husni Yusuf ko'rinar edi, deya muallif Samad Bo'qoq simosini chizadi. Endi asar unvoniga ko'ra asosiy qahramon desa bo'ladigan Mulla Abdurahmon haqidagi ayrim chizgilarni keltiraylik. Mana u shaxsning tejamkorlik bilan chizilgan nusxalari. Jilovxonaning to'rida o'ltirgan qora to'nliq, 30 yoshlar chamasida rangsiz va yoshligiga qaramasdan quyuq soqolini bahaybat o'stirib, bir burdagina yuziga ot to'rba osgan kabi bir kishi edi. Kitobxon kechagina 20 yoshida ham mo'ychinak bilan yuzidagi tuklarni teradigan Abdurahmonning bu qiyofasidan jirkanadi albatta. Negaki, u imomatgacha bachchalikni ideal baxt deb hisoblardi. Azbaroyi tirikchilik. Endi soqolni bahaybat o'stirishga majbur. Zero muallif qayd etganidek, Abdurahmon hammabob bo'lishga qaraganda xon bob bo'lishga tirishardi degan ma'lumotida ham uning yana bir o'zgarishga moyilligini o'quvchi sezadi. Sultonali tilidan Abdurahmon obrazini to'ldiruvchi chizgilar beriladi. Men o'z fikrimda yanglishmasman. Bu kaltakesak yutgan chayonning yuragida, xudoy bilsin,
sizga qarshi katta adovat bor. Nihoyat asar xotimasida mihrobdan chiqqan chayonning asl qiyofasi haqidagi muallifning so'nggi chizgisi keladi. Anvar qatli manzarasida shunday tasvirga ko'zimiz tushadi. Tevarakni sirib olgan xalq oldida manfur ko'zini moylandirib, o'z ustiga to'p to'g'ri qarab turgan mulla Abdurahmonni ko'rdi. Anvar titradi. Abdurahmon iljaydi. Tabiat quyosh singari bag'ri keng. Insonlarcha yashaydiganlarni ham, chayonlarcha yashaydiganlarni ham o'z bag'rida urchitaveradi. Faqat inson kim bo'lishini o'zi tanlashga mas'uldir. Dunyo romanchiligi yutuqlari darajasini nazarda tutgan holda bir mulohazani aytkim keladi. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar va Mehrobdan chayon romanlari o'zbek adabiyoti baxtiga yaratilgan so'z san'ati mo'jizalaridir. Jahon kitobxoni o'zbek adabiyotining nasri haqida ana shu ikki roman orqali to'g'ri tasavvur hosil eta oladi. Ana shu ma'noda Julqumboy o'zbek romanini olam miqyosiga chiqargan adibdir. Vahob Rahmonov, Til va adabiyot fanlari nomzodi. Ikkinchi yo'l tugadi.